Assalomu alaykum, Abror Ali kanalining yashab muxlislari, chorva ishqibozlar, buqa ishqibozlar, bittadan like bosib tursalar, xudo xolasa, puli yengil variantlardan bugun sotuvda bo'ladi. Abdulhakim do'stimiz bugun olib kelib qo'yganlar, xudo xolasa narxini yengil qilib, bomba narxda aksiya qilib beradilar akalar. Like bosib, obuna tugmalarini bosib turasizlar. Bugungi sanamiz 15 dekabr hafta kuniga, xudo xolasa dushanba tongi hammalarga xayrli va barakali bo'lsin deb, xudo xolasa video hali videolarimizni boshlaymiz akalar. Bu yerda xudo xolasa 25 bosh buqalarimiz, bu tarafda xunojirlarimiz bor. Videoni oxirigacha ko'rib tursanglar, xudo xolasa to'liq qilib Abdulhakim do'stimiz o'zlari to'liq qilib yoritib beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abrorbek, kelib oldingizmi charchamasdan? Yaxshimisiz? Rahmat, Allohga shukr. Assalomu alaykum obunachilar. Xudo xolasa videomizni oxirigacha ko'rib turinglar. Sizlar uchun yana yangi partiya mollarimiz yetib keldi. O'tgan safar video qo'ydik. Xudo xolasa obunachilarimiz olishdi Abrorbek Qo'qondan, Andijondan, Toshkentdan kelib olib ketishdi. Bugungi ham yana olib kelib qo'ydik. 25 bosh novoschamiz bor o'rtoq, 8 bosh xunojinimiz bor. Xudo xolasa like bosib, videoni oxirigacha ko'rib turinglar obunachilar. Boshqa kanallarga videoni solishtirib, mollar narxini solishtirib bugun ko'rib qo'yinglar. Narxlar bugun 500 ming, 1 million so'mdan arzon bo'ladi inshaalloh. Ya gap yo'q do'st. Do'st, xudoyim ne'mati bo'lib turibdi. Xudo xolasa mollarni ham qiynamay, o'tmay videomizni boshlayveramiz o'rtoq. Bo'ldi. Hop, bu yerda Yana o'rtoq yomg'ir yog'ib turibdi, 10 tasini bitta qo'yib Videoni beraman. qisqa, lo'nda va Ha, qisqa va manfaatli lo'nda qilamiz akalar. Ha, videomizni ham Bir qator ko'rgan hoji ko'ramiz. bolamiz zerikib qolmaydigan qilib chiroyli qo'yib beramiz, do'st. Birinchisi, Necha bosh qo'yamiz do'st? birinchisiga 10 tasini qo'yib beraman Birinchisiga o'rtoq. 10 ta. Bo'ylari 1 1 3 1 4 plyusdan 1 10 gacha o'rtoq. Uyga borgandan xotirjam o'lchab olishaveradi. Birinchisi, ikkinchisi, Chetimiz. uchinchisi, Yana oq quloq, oq tumshuq variantlar. to'rtinchisi, Xudo xolasa puliga beshinchisi, oltinchisi, yettinchisi, sakkizinchisi, to'qqizinchisi, o'ninchisi do'st. 10 tasini bir savdo qo'yamiz. Bitta qo'yib beramiz do'st. Xo'p, bularning narxi keladigan bo'lsa, o'sha 13,5 million, 13 million 700 ming, 13 million 200 emas, 13 million so'mdan kami bor do'st. 13 milliondan kami bor. 13 milliondan kami bor. Videoni boshida o'rtoq aytdimmi? 500 ming 1 million arzon bo'ladimi do'st, qo'lni beraman. Qancha bo'ladi? 500 mingdan kam bo'ladi, 12 million 500 ming so'mdan mana bir joyga sotdim do'st. Barakasini bersin akalar. Like 12 million bosib turamiz. 500 ming so'mdan o'rtoq. Lekin narxlar yengil bo'lyapti. Lekin do'st, bu 12,5 da to'xtab qolmaymiz. Aksiyada dedikmi, aksiya bo'ladi. Endi bir o'n mollarda do'st, bunday ag'idan kelsangiz 15 million ham qo'yishyapti. Men To'g'ri. 15 million deyotgan yerim yo'q. Mana 10 tasini bir joyga mart obunachi olsin, qo'lni ber. 100 ming obunachilaringizga 100 ming sizga 100 ming menga o'tib beraman do'st. Gap yo'q akalar, 12 million 200 dan ketaveradi shunda. 12 million 200 ming so'mdan доставка si 10 tasini oldim degan obunachimizni Toshkentgacha бесплатно qilib beraman. Toshkentgacha Shuni доставка telefon qilib qilsa beramiz. o'rtoq, xudo xohlasa sunnat xayrimiz bor, chiroyli ishlarni bitkazib beramiz. Yo'q, obunachilar, mana shu yerda o'tib bering, obunachilar o'zimda oladi desangiz, mana shu yerda o'tib berib qo'ya qolaman do'st. Shayda o'tib beravering, keyin alohida o'zidagi chiroyli qilib xayr kamini sunnatiga o'tib berasiz. Oshna gapsiz yo'q. O'sha telefonda ham o'tib berdim, narxini qilib o'tib beraman, shu yerda unaqa beraman. Tekkiz oshna 12 million so'mdan bir joyga. Barakasini bersin akalar, 10 milliondan qarang. Bir o'nli buqalarni bozorda ham, o'z boshqa kanallardan ham solishtirib ko'rasizlar, lekin narxlar solishtirib ko'rib Abrorbek kelishaversin. 12 million so'mdan bir o'nli mollar ham ketyapti do'st ichida. Ajratib olsa men 14 milliondan berishadi, 15 milliondan berishadi men o'rta. Til kelishsin, chiroyli qilib ishlarni bitkazib beraman o'rtoq, xudo xolasa. Gap yo'q oshna. Mana 10 tasi ketdi. Keyingisiga nechta do'st? 5 tasi. 5 tasi bir savdo mana bir qator. Bir plyusdanga olishaveradi bo'yni. Birdanga olishsin. Do'st, men birov so'rmaydi. Birinchisi, Varaqlab qo'yamiz. ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi, beshinchisi o'rtoq. Beshinchisi akalar. Mana qoralab turibdi, bu yeyishdan darak berar akalar mana. Do'st, yemoq ichmoqsini do'st. Yemoq, ichmoq, sog'lik, salomatligi o'rtoq bir haftagacha garantiyasini Bir beraman. hafta garantiyasi. Bir haftagacha uyga borganda havodan yo'qadigan kasalligiga shuni doktorlar ko'rsatib qabul qilib olishaveradi. O'sha qonni chiqmagan mol bo'lsa, men jayimda qolib ketaversin. Qorin. Olishma qo'yish o'zi, qonni chiqmagan molni. Hammasi Buni ham do'st- qoralab turibdi. Yomg'ir yog'ib turibdi, molni ham qiynalmay o'rtoq qo'lni beraman. Buni ham tas narxini aytib qo'ya olamiz o'shani. Buni 10 million, 11 million 800, 11,5 million qilmayman o'shani. 11 million 300 ming so'mdan bir joyga bo'lsa sotdim do'st. Barakasini bersin akalar, 11 million 300 dan. 11 million 300 ming so'mdan o'rtoq. Xudo xohlasa telefon qilishsin, o'zlariga yanacha ozmoz sunnat xayrsini qilib, chiroyli ishlarni bitkazib beraman o'rtoq. Buni bo'ladigan narxi keyin o'zlariga o'tamiz, ha? Ha, o'zlar telefon qilsa o'zlariga o'tib beraman, sunnat xayrsini qilib beraman o'rtoq. Bo'ldi. Xudo xohlasa qo'limdan kelgancha ama yomg'ir yog'ib turganligi uchun o'sha tez-tez narxini, birodan narxini aytib qo'ya olyapti o'rtoq. Agar Xo'p, mollar birinchisi, qiynalmaymiz. ikkinchisi, Ikkinchisi. uchinchisi, to'rtinchisi, beshinchisi, oltinchisi, yettinchisi, sakkiz, to'qqiz, o'nta. Do'st, O'ntasini bulardan bir ham savdo o'sha qiling. ha, o'ntasini bir savdo qo'yib beramiz. Bular ham do'st qonni chiqmagani, yaxshi yemaydigan bo'lsa, boshqa bo'lsa, bir haftacha garantiya oshna. Qonni chiqmagani mol şey joyida qolib ketaversin do'st. Qorni qarang. Behijolat. Narxi keladigan bo'lsa, oshna bo'ladi. Hammasini bir Buni ham joyga chiroyli qilib 10 tasini. bo'ladigan Ha. qilaveramiz. Buni 10,5 milliondan 10 million 800 mingdan qilib befoyda narxda gapirmaymiz, o'rtoq. Xo'p, bo'y baslari 95 plus 1 metrgacha. Narxi keladigan bo'lsak, 10,5, 10 million 300 ming ham yo'q. 10 million so'mdan bir joyga. 10 milliondan tekis ketaveradi akalar, qarang. 10 million 10 tasi 10 so'mdan milliondan ketaveradi. ketaveradi. Tanlab olishgacha, do'st. Tanlab olishiga, oshna, telefon qilishsin, tanlashlarga qarab kelishaveramiz, do'st. Plus minusi bo'ladi, o'rtoq. Qo'lni bering. Agar hammasini bir yerga jazman tortdim degan obunachiniz bo'lsa, 100 ming sizga, 100 ming menga o'tib beraman. Barakasini bersin, akalar, 9 million 800 dan ketaveradi. Bir joyga sotdim, do'st, molni. Gap yo'q, akalar. 9 million 800 dan ketaveradi. Keyingisi Keyingisiga mana tarafda murojaat. Oshna hunojillarimiz. Hunojlarning kattasidan boshlaymiz. Qator ko'raverasizlar, hammasi, xudo xohlasa, og'iz burxonlikdan O'sha ideal. Shvedlardan kelgan siyir qilaman degan obunachilarimiz, o'rtoq. Bo'y baslar 1.5 dan 1 plyusgacha, do'st. Bu birinchisi. 1 dan o'rtoq. 1.5 gacha. Ha. Bu ikkalasi bitta yurgan ekan, o'rtoq. O'shancha hech ajralmas ekan, bitta. Bir xil ekan, ikkalasi ham. Bo'ladigan narsa. Orqa korpus hamma yoq kelgan narsa. O, bu uchinchisi, o'rtoq. To'rtinchisi. Beshinchisi, o'rtoq. Beshtasini bir joyga olaman deysiz, oshna. Mana shved edi, mana oq tumshuq edi, mana u gibrid edi, palandaqa edi, pisandaqa edi deb turib narx ko'tarishni xohlamaymiz biz. Xudo xohlasa og'amiz. Ozginadan foyda qilsa, biz ham sotamiz, oshna. Non talab odammiz-da, biz ham mana shunaqa. Qancha qo'yamiz, oshna? Xo'p, buni, oshna, beshtasini bir yerga olaman degan obunachilarimiz telefon qilishsa, o'rtoq, buni 8,5, 8 million 400 ming deb boshda o'rtish kerak yo'q, oshna. Bir yerga olsa, oshna, 8 million so'mdan bor aka, o'rtoq. Barakasini bersin, akalar, 8 milliondan ketaveradi. 5 bosh mollarimiz, bo'ylari 1 metrdan 1.5 gacha. Bozormi? Boshqa Lekin bozorlar solishtirib ko'rilasan. Solishtirib bemalol kelishamiz, oshna. Xudo xohlasa arzon bo'ldi. Like bosib, obuna tugmalarini bosib turamiz, akalar. Videolarni tomosha qilyapsiz, obuna tugmalarini bosmayapsiz. Oshna, bu yerda, ha, like bosqa, Abror Alidan telefon qilyapman deysa, o'rtoq, xudo xohlasa, voy, men подписка bosganman, like bosganman degan obunachilarimiz отдельный chegirmalarimiz bor, xudo xohlasa, o'rtoq. Gap yo'q, akalar, bu tarafi. Hop, bu yerda 3 dona bor, uchtasini bitta narx qo'yib beraman, o'rtoq. Hop, birinchisini ko'rsating. O'ta klassik narsa. Hop, buni ikkinchisi. Keyin korpus holatlarini. Ikkinchisi. Ikkinchisi. Buni uchinchisi, do'st. Uchtasini bitta narx qo'yamiz, o'rtoq. Bo'ylari nechi, oshna? Bo'ylari, oshna, 1 metrdan olish o'zi, 98 1 metrdan olish, 1 metrdan olish o'zi. Men kim so'kadi, o'rtoq? Buni ham yemoq mollari sinovda o'tgan hammasi. Voy, oshna, qonni chiqmagan mol mana shu qolsin, o'rtoq. Olishmi qo'yish olsin, pul bermay qo'yish olsin, qonni chiqmagan mol bo'lsa, o'rtoq. Hop, buni, oshna, 78, 79 qilmaymiz, oshna. 7,5 milliondan ketaveradi, do'st. 7,5 dan 7,5 milliondan bir joyga sotdim, o'rtoq. Hop, tanlab olishga bo'lsa, oshna, 200 ming plus o'zim tanlab bering, Abdulhakim, bitta men olaman deysa, 7 millionga chiqadi, o'rtoq. Barakasini bersin, akalar, lekin narxlar o'ta bomba narxda bo'ldi. Like Abror bosib Alidan telefon qilyapman, Abdulhakim, o'sha 3 ta xunojingiz yoqdi menga. O'tib bermang, hech balo qilib bermang. Shuni menga jo'nataman deysa ham, oshna, keyin qo'lni beraman. Bitta bomba narx qo'yib beraman. Voy, yeru ko'kda aylanib kelishaversin. Oshna, 7 milliondan bir joyga sotdim. Barakasini bersin, akalar, qarang, uchalasi ham 7 milliondan ketaveradi. Mana videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna tugmalarini Xudo xohlasa bosinglar. Like'ni bosib, aloqa chiqsin, Abrorbek. Xudo xohlasa chiroyli ishlarni bitkazib beramiz. Maqsad sotish, chunki yana yangi partiya 50-60 ta mollarimiz yetib kelyapti. Buni bu yerda ushlab turgan unaqamiz yo'q. Xudo xohlasa telefon qilinglar, hammalarni chiroyli ishlarni bitkazib beramiz inshaalloh. Gap yo'q, akalar. Bu qo'ygan narxlarimiz savdo uchun, xudo xohlasa narxi tushib ham berishadi. Telefon qilsang pastda raqamni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.